Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum. Hürmetli qarindoshlar. Alloh taolo hammanglarning mushu Qurban hayitini xo'shallik va huzur ichida, ibodat ichida qilib bersin. Hammanglarning hayitinglarga muborak bo'lsin. Hayit Alloh taolo musulmonlarga ato qilgan katta xo'shallik bo'lish bilan birga shukr qilish paytidir. Hayit dinimizda yo'lga qo'yilgan faoliyat bo'lganligi uchun ibodatdir. Shunga bu ibodatni Alloh taolaga shukr qilish, o'zimizni va boshqalarni xushal qilish bilan o'tkazish talab qilinadi. Nima uchun shukr qilish kerak? Chunki roza va Qurban hayitlari islomning asoslaridan bo'lgan ikki cho'ng ibodat ado qilinib bo'lganligiga xushallik tantanasi qilishimiz uchun Alloh taolo belgilab bergan faoliyatlardir. Chunki roza hayit Ramazondan iborat bir ibodatning ado qilinib bo'lganligidan keyin keldi. Qurban hayiti hajdan iborat bir ibodatning ado qilinganidan keyin keldi. Mayli bu ibodatni, haj ibodatini hamma musulmonlar ado qilgan bo'lsin yoki bir qism musulmonlar, yani bir turkum musulmonlar ado qilgan bo'lsin, ado qilingandan keyin butun musulmonlar uchun bir xushallik bo'ldi. Endi ibodat qilganligimiz uchun shukr qilamdiq degan savolga shundoq javob beramizki, har qanday bir insonda e'tiqod va cho'qinish ehtiyoji bor. Alloh taolo insonlarni shu ehtiyoj bilan yaratgan. Shunga boy kambag'al, musulmon kofir har qanday inson bu ehtiyojni his qiladi. Islom diniga yetaklangan musulmonlar bu ehtiyojini Alloh taolaga e'tiqod qilish va uningga ibodat qilish orqali qondirsa, boshqalar butqa, kalaga va har xil tabiat kuchlariga cho'qinish bilan qondirmoqchi bo'lishidi. Ammo qondirolmaydi. Biz musulmonlar Alloh taolaning bizni o'z diniga yetaklaganligi va shu ibodatlarni o'rindashga muvaffaq qilganligi uchun shukr qilamiz. Endi xushal bo'lish va xushal qilishga kelsak, hayit arabchada xushallikning qaytilinishi deganlik. Alloh taolo bizni shu xushallikqa buyurgan. O'zimizni xushal qilish, boshqalarni xushal qilishga buyurgan. Hayit kunida har bir musulmon kishining o'z oila a'zolarini va atrofidagilarni xushal qilishi, qo'shnilarini, tuqqanlarini va xizmatdoshlarini ziyorat qilishi, yo'qsullarning va yetimlarning yuzini kuldirishi savobli amallardir. Ammo bularning ichidagi eng savobli amal va katta ibodat kasal karvatida yetib qolganlarni, yashanganlarni, farzandlari yanida bo'lmaganlikdan yolg'iz qolganlarni ziyorat qilish, ota-onasidan yiroqda bo'lganlikdan bo'yni qisilib yurayotgan yoshlarni aramizga elib billa hayitlashish, qiyinchiliklar bo'lsa billa hal qilishdir. Chunki payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Allohga eng yaxshi ko'riladigan amal kishilarning qalbiga xushallik kirgizishdir deb ko'rsatgan. Shunga hayit kunlaridagi ibodatlarning eng kattasi kishilarni xushal qilish desak, hargiz mubolag'a qilgan bo'lmaymiz. Gerçi bu ishlar hamma vaqtda talab qilingan islomiy go'zal axloq bo'lsa-mu, hayit kunlarida jiddiy talab qilinadi va savobi hassalab bo'ladi. Jamoat bilan hayitlashay desa, kasallik yoki qiyinchilik to'salg'i bo'lgan, birlarining ziyorat qilishidan yoki ahvol so'rashidan olamcha xushallik his qiladigan kishilarni ziyorat qilish albatta savobli amal. Mayli ular sizning tuqqaningiz bo'lsin, yoki qo'shningiz bo'lsin va yoki yiroqdan tonishingiz bo'lsin, ularni ziyorat qilish yoki hech bo'lmaganda telefonda bo'lsa-mu ahvolni so'rash Alloh taolaga yaqinlik hosil qilish yo'lidagi katta amal sanaladi. Musofirlik ko'chalarida farzandlarini ko'rolmaydigan, oilasi bo'lingan, yuragi zardob bo'lgan minglarcha yashanganlar bor. Ularni ziyorat qilib ko'ngilni xush qilish albatta Alloh taolani suyundiradigan yaxshi amaldir.
bizning dinimiz rahim shafqatni asos qilgan va kishilarga rahim shafqat qilishga buyurgan eng ilg'or dindir. Bizning o'lgimiz va yo'lboshchimiz Hazrati Muhammad sallallohu alayhi vasallam bu mavzudimi bizga go'zal o'rnaklarni qoldirgan. Makka fath qilingan kuni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam nihoyat aldirash edi. Uningga salom bergili kelganlar, uningdan burunqi yomonliklari uchun kechirim so'rg'ili kelganlar, yangidan iymon etib kelganlar, uni uzun zaman ko'rmaganligi uchun sig'inib ahvollashqili kelganlarning oyog'i uzilmaydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kelganlarning hammasini qabul qilib o'ltirayotgan bir paytda kelganlarning orasidan bakmo yashinib qolgan bir mo'mayni ko'rib qilib, boshqalarni qayrib qo'yib, shu mo'mayning yeniga bordi. Chapinini yerga selib, u mo'mayni chapanning ustiga o'ltirg'izib, uning bilan suhbatga kirishib ketdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam haliqi mo'may bilan 1 soat miqdori suhbatlashib o'tirib, uni uzitib qo'ygandan keyin ahvolni yiroqdan kuzatib turgan Oysha radhiyallohu anha payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yeniga kelib, uningdan haliqi mo'mayning kim ekanligini so'raganda, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u mo'may Xadijaning do'sti edi. Xadija hayot vaqtida bizning uyga kelib turadi deb javob berdi. Ondan Oysha radhiyallohu anha payg'ambar alayhisalomdan u mo'may bilan nima to'g'riliq suhbatlashganligini so'raganda, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'tgan kunlarni Xadijani eslab paranglashdik deydi. Bu vaqtda Oysha radhiyallohu anhaning kundashligi qo'zg'alib, "Sizlar hozirmi shu tuproqqa aylanib ketgan qari xotinni eslayotamlar? Alloh sizlarga uningdan yaxshisini berdi emasmi?" deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uningga javob berib, "Yo'q, Alloh menga uningdan yaxshisini bermadi. İnsanlar meni her narsasidan mahrum qilganda, u menga barligini atgan. İnsanlar meni inkar qilganda, u menga iymon etgan edi", deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir kuni bir Yahudi balaning kesilini yo'qlagan bo'lib, u bala oxirgi umrini yashayotdi. Bu ziyoratdan bala va uning oilasidagilar olamcha xo'shallikqa to'ldi. Shu chaqda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam balani iymonga da'vat qildi. Bala dadasiga qaraydi. Dadasi, "O'g'lim, Abul Qosimning da'vatini qabul qil", deydi. Shuning bilan bala iymon etdi va uzoq o'tmay nafas uzdi. Demak, bir ziyorat sababi bilan bala iymon etdi. Ulamolar kasal yo'qlashni vojib deb qaraydi. Chunki kasal yo'qlamoq bir musulmonning yana bir musulmon ustidagi haqlardan biri. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam musulmonning musulmon ustidagi haqqi 5 bo'lib, ular salomini qaytirish, shukrib alhamdulillah desa yarhamukalloh, ya'ni Alloh rahim qilsin deyish, chaqirsa berish, kasal bo'lib qolsa yo'qlash, o'lib ketsa jinoza namoziga berishdir deb ko'rsatgan. İmam Muslim ve İmam Buxoriy rivoyat qilgan sahih hadis. Zamanımızda ishning ko'pligi, qatnash zichligi, aldirashchilik sababli birlarini ziyorat qilish o'ng'ayga to'xtamaydi. Shundoq ahvol ustidami bir kishilik musulmonlik burchini ado qilish va kasalni xushal qilish orqali Alloh taolaning sevgisiga erishish istikida bo'lgan kishi uchun bu sabablar hargiz bahona bo'la olmaydi. Kasallarni ziyorat qilish bo'libmi, mushundaq hayit kunlarda ziyorat qilish bizga Alloh taolaning ne'matlarini eslatadi. Saqliqdan iborat bu katta ne'matning qimmatini his qildirdi. Chunki yapıllıklar aytgandek, tan saqligi saq kishilarning beshidagi toji bo'lib, uni kasallardan boshqasi ko'rolmaydi. Alloh taolo hammamizni mushu ulug' kunlarda, mushu yaxshi kunlarda eng yaxshi amallarni qilishga muyassar qilsin. Hammanglarningki Qurban hayiti muborak bo'lsin.